Qizlarjonlar, mana shuncha kollagen va shuncha beauty blend, beauty blendimiz keldi va nihoyat. Bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi. Ikkinchiga berishuvdi, ну, уже keldi. Zakaz qilib qo'ygan, bron qilib qo'yganlarni chiqazib beraman. Электронный zakazlarni. И bu yoqda mana kollagen, omega 3 va mana shu beauty blendlarimiz uchyapti. Qizlar, ulgurib olinglar. Bu ham уже tugaydi, chunki tez keldi. Tez tugaydi. O'tgan safar ko'rdinglar, bir kunda 200 ta sotilib ketdi. O'shaning uchun ulgurib olinglar. Yosharish uchun rosa ham zo'r mahsulot. O'zimga ham hozir bitta olib olaman, chunki tugab qolyapti. O'tgan safar ulgurmadim, bir kunda sotilib ketdi. A mana bu kollagenimiz rosa ham zo'r, пептидный, bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Mana olishyapti, bir oylik kurs qilib, bitta olganda bir oylik kurs qilib olishyapti. Uchta mana bunaqa kollagen, ikkita beauty blend qilib, ikkita beauty blendinglar 40 kunga yetadi sizlarga, ya'ni bir oyga полный yetadi. И mana bular ham ikki mahaldan ichiladi, ikkita stikdan ichiladi bir mahal, uchta korobkasi bir oylik bo'ladi. Qizlar, mana zakazlar hozir, xudo xohlasa.